Rossiyadagilarga salom ayt hammasini. Layk bosib bersin bize uchun. Sog' yursinlar. Topishina barakat. Siz ham sog'. Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz, musofirda yurgan aka uka opa singillarimiz. Bugungi videorolikimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l mol bozoridagi eski запчасть narx navolar bo'ladi. Запчасть narx navoni ko'rsatib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Videorolikimizni boshladik. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Kuvaldalar necha so'm bo'ldi ekan, og'a? Kuvaldalar 150 ming so'm kelishib berasiz. Va tap aparatlaring? 250 qaytib berasiz, saqlang. Boltalarni? 100 ming so'm, 200 ming so'm, har xil narxda boltalar. Подшипник laring? 25, 20, Подшипник lar 20 ming, 25 ming so'm. Nasosning? Nasos 65. Bu yerda ключ lar necha so'mdan necha so'mgacha bor? 25 tushsa 10 dem bor. 10 ming so'mdan 25 ming so'mga bor axir. Pichoqlarning? Pichoqlar 50 ming so'mdan 10 ming so'mga deydi. 10 ming so'mdan 50 ming so'mga deydi. Lazer kelibdi-ku, lazer ishlab turibmi, og'a? Shu ochib ko'rib bersak bo'ladimi? Necha so'm aytib turibsiz lazerga? 200 ming so'm aytib turibmiz. Lazerga 300 ming so'm aytib turibsiz. Batareyasi, hamma narsasi bor axir, зарядчик lari bilan ishlab turibdi axir. Bu lazerga telefon nomeri aytib o'tasizmi? 93 bilan 93 207 207 99 36. 99 36. Shu nomerga telefon etsangizlar, lazerni kelishib beradi og'amiz. Assalomu alaykumlar. Открытка dan necha so'm ekan, og'a? Bu 250 ming so'm axir. Berigisining? Bolgar kerak. Tushunmadim. Ha, сварка аппарат, дрель, болгарка 100 dollar axir uchisi. Assalomu alaykum, og'a. Kolonkalar necha so'm ekan? Kolonkalar 200 ming so'm axir. Сварка apparatlaring? Ya bu qizili necha so'm? Qizili 1,5 million so'm. Katta resantaning? Resanta 2,5 million so'm. Nasosning? Nasos 400 ming so'm. Aristonning? Ariston 800 ming so'm. Telefon nomeri aytib o'tasizmi, og'a? 93 93 622 622 98 72. 98 72. Assalomu alaykum, og'a. Bu tezak kuresi necha so'm bular? Ne 250 deb turibman, qaytib beraman. Kichkinasini 250 ming so'm deb turibsiz. Qaytib berasiz axir. Hammasi. Ha, kattasi ham kichkinasi ham bir bahoda. O, bu ko'mir. Ha, bu ko'mir. Ha. Ava demir do'shib ishlanadi ko'mir. Bergisining? Bergilar Kattasi. tezak. Ha, bergilar tezak uchun. Bo'ladi. Просто ko'mir ko'p vaqtda qurildi-da. Ha, ko'mir ko'p vaqtda qurgani uchun Ava. 5 ming salomini. Bunda tezak, ne Klyosla bayla. Klyoslar necha so'mdan? Klyosla 80 ming so'm. 80 ming so'mdan. Размер necha uni? 89 100 89 100 axir. 76 boyina bir dana. Necha so'm 76 lik? Qorin sotdi. 70 ming so'm. 70 ming so'mdan. Bu kalemlarning? Qalellar 5 ming so'm bor. Kalemlar 5 ming so'mdan. O, переходник lar boyina. Gramlik. Nechaga размер i? E bu 50 ga 32. 50 ga 32. Hali kichkinasining? Ina bu 25 ga 32. 25 ga 32. Bu qancha so'mdan? Bunlar kichikroqlar ham bor. 10 ming so'mdan yine. Kichkinalari 10 ming so'mdan. Yine 25 ga 15. 25 15 liklar. E bunda versa bor. Провод lar bor yine. Bu qancha so'm bergilar? Bular. Провод lar yine bu kabel сварка ni kabeli. Soygini kabel necha so'm bu? Metr 30 ming so'm. Metr 30 ming so'm axir uni. Шланг larimiz bor yine. Bundaylar bor yine. Yine кондёр uchun nelar bor. Konditsioner pultlari necha so'm bular? Bu o'zi kuygan konditsionerida pulti закон ishlab toza turibdi. Ishlab turibdi yine. Necha so'm u? 40 ming so'm bor. Pultlari 40 ming so'm. Законный. Ikkisi ham bir firmani narsa. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? Bor yine. Насадка lar bor yine. Bular necha so'm bor ekan? Защитник, Защитник lari. защитник 40 ming so'm. Защитник lar 40 ming so'mdan. Mana bu 60 ming so'm. Planeta mototsiklni oldingi narsa. Bular 60 ming so'm axir. Ova. Скорость deb kirishak ham bor yine. Necha so'm u? Bu отдельно sotiladi 30 ming so'm. Bari kullab necha so'm bu katta kullab? Kullab taqib qoldi buni. Juftlarini oldilar buni. Necha so'm o'zi uni ayting? 40 ming so'm deb turibman. 40 ming so'm deb turibsiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? Telefon 95lik bilan. 95lik 255 255 50 45. 50 45. Do'stlar, telefon sizga chiroyli narxlarda yashtirib beradi og'amiz. Assalomu alaykum Rashida. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bu yerda dastalar, bu yerlar ketmalar narxlarni aytib o'tsangiz og'a. O'roqlardan boshlaymiz. Turbadan bo'lgan o'roqlar 25 ming so'm. Turbadan bo'lgan o'roqlar 25 ming so'mdan. Yarg'idan bo'lganlar 20 ming so'm. Yarg'iniki 25 20 ming so'm axir. 20 mingdan. Bu yerlar 60 ming so'mdan Bella 60 ming so'm. 100 ming so'm oling bor. 60 mingdan 100 ming so'mdan bella bor. Ketmanlar Farg'ona ketmanlar 110. Ketmanlar 100. Ha, bu kattasimi? Buncha so'm 110 ming so'm. 90 ming so'm, 100 ming so'm. Kichkinasi 90 ming so'm, 100 ming so'm. Yovonang. Yova 70 dan, turma 40 ming so'm. Lopatkilar 55 dan. Lopatkilar 55 ming so'mdan. Boltanang. Bolta 100 ming so'm resordan bo'lgan. Risordan bo'lgan bolta 100 ming so'm. Kichkina bella 30 ming so'm. Kichkina bella 30 ming so'm. Kattalar 85 dan. 65. Qaziqlaring. Qaziqlar 30 dan 10 ming so'm oling. 30 dan 10 ming so'm oling qaziqlar. Kilolaman bechada 15 ming so'm. Ustach ko'p prujinlar 30 ming so'm. Dastalaring. Pesha dasta, turkish dastalar 15 dan hujumlar materiali. Gujumdan bor qarang. Boltaniki Boltalar 20 ming so'mdan 45 ming edim. 25 ming so'mdan 45 ming so'mning bolta dastalar bor ekan. Dastalar, lopatchi dasta, turma dasta 10 ming, 15 ming, 10 ming, 15 ming, 20 ming, 25 ming so'm ekan do'stlar bu dastalar. Telefon nomeri aytib o'tasizmi og'a? 97lik 97 563 563 56 15. 56 15. Do'stlar, telefon sizga chiroyli narxda yashtirib beradi og'amiz. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Cho'kishlar so'm ekan bu? Cho'kishlar 40dan 30dan beradi. 30 ming so'm, 40 ming so'm cho'kishlar. Bu purjillarning Purjinlar 400 ming so'm. 400 ming so'm. Bu pervatini 200 ming so'm yashib beradi. Dinamik 200 ming so'm axir. Ishlab turibdi. Ishlab turgan qarang. Pervator ham ishlab turibdi 250 ming so'm beradi. Pervator 250 ming so'm bitari ishlab turibdi axir. Ishlab turibdi. Soat apparatning? Borga apparat 200 ming so'm. Zapchasa yashib beradi. He, bu zapchasi 200 ming so'm. Bundan ham yashib berasiz. Yashib beramiz. Ochimliklaring Ochimliklar 10dan 5dan yashib beraveradi. 10 ming so'm, 5 ming so'm. Bu roliklaring Rolik inab o'ralib turganlari 15 ming so'm. Yashib ya bular beramiz. 15 ming so'm axir. Arg'i tormoz borlar 20 ming so'mdan kelishib beramiz. Tormozlisi 25 ming so'm ham kelishib berasiz. 20 mingdan kelishib Ha, beramiz. 20 mingdan kelishib berasiz. Inab bular 13 ming so'm kelishib beramiz. Ya bu oqlarimi? Ova. Oq 13 ming so'm. Donkratning Dangrat 200 ming so'm. necha tonnalik? Tonni ko'taradi, bu moskvichlarni 3 tonna ko'taradi. Ova. Men o'zim ishlatib ko'rman. Yanda bular necha so'm? Starterlarmi? Starterlar 250 ming so'mdan. Starterlar 250 ming so'mdan. Ne bular necha so'm bular? Starterlar 300 ming so'm. Har qaysi 300 ming so'mdan? Ova, har qaysi 300 ming so'm. Kelishib beramiz. Stopparini Stop bor 50 bo'lsa berib beramiz. 50 ming so'm bo'lsa berib berasiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 95 95 757 757 63 65. 63 65. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimi, sog'liqlaringiz yaxshimi? Baholarni bir qator aytib o'tsangiz. Shudan boshlaylik. Tarazilar necha so'm? 100 ming so'm aytibmiz kelishib. Tarazi 100 ming so'm aytib tursiz, kelishib berasiz. 180 kilocha ko'taradi axir. Bu doiralar ana? Bu 550. Doira 550 ming so'm. Lazerning Bu 450. lazer 450 ming so'm. Lobziklar 350. o'zi 350 ming so'm. Bolgarkining? Bolg'ar 280, nasotkisi 120. Bolgarkini o'zi 280 ming so'm, Ha, nasotkisi 120 ming so'm axir. Ya ikkisini olsalar kelishib. He, ikkisini bir qo'shib olsalar arzon harakatib berasiz qaytib bulardan ham. Qo'y mashin, qo'yning yanı mashinga pichoq boyni. 130 ming so'm. 130 ming so'm. Ko'p odam topmay yuribdi. Shurg'iyonlar necha so'mdan? Bu 400 ming. Bu 400 ming so'm. Bu qo'y qirqadonning? 600 ming so'm. Qo'y qirqadon 600 ming so'm axir. Katta perpatirning? 400 ming. Bular 400 ming so'm. Utik necha so'm? 250. Utik 250 ming so'm axir. 180lik bolg'arki bor 450 ming so'm. Skorosli. He, 180 aborotdagisi Hozir narsa. necha so'm dedingiz? 450. 450 ming so'm. Telefon nomeri aytib Bu o'tasizmi? 125lik, u 180lik. Bu 125lik, bu 180. 180lik. Katta disk bo'ladi, o'rtacha. Bu mikser necha so'm? Mikser 400 ming. Mikser 400 ming so'm axir. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 88lik 88 653 653 90 96. 90 96. Assalomu alaykum og'a. Aleyküm Yaxshimisiz? Cho'kishlar necha so'm ekan bular? Bu to'kiz 150 aytib turibmiz Cho'kish kelgan. 150 ming so'm aytib turibsiz. Bu chiqarang. Bu chiqi 30 ming gelişip beramiz ona. Tesha Teşeler 20 ming, 30 ming. Shaybular necha so'm? Şaybola 1000 so'm var. Shaybular 1000 so'mdan axir. Bu yerda kulishlar necha so'mdan necha so'mdan boshlaydi og'a? Kuşlar Ha bu ko'nalari robotchilar arzon 10 ming, 5 ming beraveramiz. Tozalar 15 ming so'm. Tozalar 15 ming so'm aka. Bu yerda kameralar. Kamerlar detskilar 15, kattalarniki 20, kattalar chetniki. Kichkina va chetniki 15 ming so'm, kattaniki 20. kattaniki 20 ming so'mdan. Bu ichlar necha so'm? Ishlar 20 ming. Ichlar 20 ming so'm. Tovshaklaring Popshaklar 15, 20, 25. setlar Seplar 30, 20. 30 ming so'm, 20 ming so'm setlar. Bu yerda qosimliklar necha so'm? Qochibliklar 1000 so'm, 2000 so'm. 1000 so'm, 2000 so'm axir. Bu yerda vasitni bu rolni turbalari necha so'm? 30 ming. Turbalar 30 ming so'm axir. Ama 30, yine olay 20. Stoplar necha so'm? Stoplar 4 ming, 5 ming. 4 ming so'm, 5 ming so'm stoplar. Egarlaring Diğerler 30, 25. 25 30. Ya pokrishkalaring Bakırşkiler 35, 50 abi. 50 ming so'm, 35 ming so'm. Vilkalar necha so'm? 1 kilo 65, 40 ming. 40 ming, 65 ming so'm vilkalar. Nav katta pokrishkalaring Bunlar 65 ming so'm. Bular 65 ming so'm axir. Ya shularniki necha so'm bu? Şularniki 12, 10 veremem. Shularniki 12 ming so'm, 10 ming so'm berasiz metrdan. Köp ana 1 metre allara 12 ver Türkmen. Köp 10 metre azı 10'dan ver. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 97 97 652 652 28 27. 28 27. Savdosini bersin. Do'stlar bozorga skuter tushibdi. Ko'rib turganlaringizdek. Toza holatda turibdi skuter. Bir zaryad bilan 2 kun yuradi dedi. Aniq kilometrini bilmaydi ekanlar. Narxi 3,5 million so'm kelishib beramiz dedilar. Telefon nomeri aytib o'tasiz menga? 91 91 383 383 06 42. Do'stlar telefonsiz chiroyli narxlarda kelishtirib beradilar. Assalomu alaykum aka. Nasozlar necha so'm bo'ldi aka? Nasozlar 50 ming so'mdan. Bular nang o'rtadagilar. Bu reduktorlar 250 ming so'mdan. Bular 250 ming so'm axir. Berigining Dinamlar. Starter. Starter 250 ming so'm. sotib 150 ming so'm. Zilniki. Bu suvoki apparat necha so'm? Apparat 1 million. Suvoki apparat 1 million so'm axir. MKM ham suvoki uradi axir. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 99 678 678 20 45. 20 45. Do'stlar telefoningizda chiroyli kelishtirib beradi og'amiz. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Shurfer necha so'm bo'ldi? 150. Shurfer 150 ming so'm. Nasozlar Nasozlar 200'den. Nasozlar 200 ming so'mdan. Bolta necha so'm? Baltalar 120. Bolta 120 ming so'mdan. Har qaysi 120 ming so'mdan axir. Bravo herkes. Fen necha so'm? Fen 50 ming so'm. Fen 50 ming so'm. Nasozlar Nasozlar datçikisi 60 ming. Bu 60 ming so'm Yine datchikka bu so'm. 80 deb turibmiz qaytib beramiz rossiyskiy. Rossiyskiy 80 ming so'm kelishib Arg'ılar berasiz. 40'dan. Ya qizillar 40 ming so'm axir. Bravo. Bergi bolta necha so'm? Bu balta 150 rossiyskiy. Bolta 150 ming so'm rossiyskiy. Yana bu jumon bıçıqlar necha so'm? Bunun bıçkılar neler 50 ming, kiçinesi 25. Kattasi 50 ming so'm, kichkinasi 25 ming so'm. Uchuq necha so'm? 110 so'm. 110 ming so'm. Ya bu qo'l quritadigan ushlab beradigan. Kurtadan 200 deb turibman gelişip Bular 200 ming so'm kelishib İşlab berasiz. turibdi rossiyskiy. Cho'chiklar necha so'm bular? 50'den. Cho'chiklar 50 ming so'mdan axir. Akkumulyator nang? Akkumulyator 400 deb turibman qaytib beraman. Akkumulyator 400 ming so'm qaytib berasiz. Joy Bu remellar necha so'm? Bular 70'den. Bular 70 ming so'mdan axir. Hamma narsasi taqa buni. Bravo. Telefon nomeri aytib o'tasizmi og'a? 97'lik. 97. 358 31 20. Do'stlar telefoningizda chiroyli narxlarda kelishtirib beradi og'amiz. Assalomu alaykum ota. Yaxshimisiz? Ota bilan necha so'm? 400 deb turibman. Bu 400 ming so'm deb turibsiz. Kelishib berasiz axir. Universalni zaryadchi bu. Universal zaryadchi axir. Yani 16gacha beradi. Bu yoqqa yana hozir chiqib turgan mototsikllar ham beradi. Bu hozir chiqib turgan mototsikllar ham beradi axir. Bu yani Mashinalar ham beradi. 80 volt beradi. he, mashinalar ham beradi axir bular. Universal. Bu zaryadchilar necha so'm? Buncha so'm bu? Kontrolyor 600 so'm deb turibman. Bu 600 ming so'm kelishib berasiz axir. Ova. Bu zaryadchiklar bular. Bu Zaryadchilar necha so'm? Supoylarniki. 200 deb turibman gelişip beraman. 200 ming so'm Bular, kelishib berasiz. bular Bergan. supoylarniki. Ova. Bu radio necha so'm bu radio? Radyoni 100 deb turibman gelişip beraman. Radio 100 Aytib ming so'm turibdi. kelishib berasiz axir. Yani bir de ütükləyin, ütük ata. Qadimgi utuk 65 yilda chiqqan og'ir. 65-yilda chiqqan. Ova, ishlab Rasmi og'ir ishlangan ekan do'stlar. Orqasida yozib turibdi ana, nesi. Nechanchi yil chiqqani? Yine 65 yilda chiqqan ana. Og'ir utuk ha. Og'ir nelari bo'lsa tikuvchilari kerak. Necha so'm aytib turibsiz uni? 250 deb turibman uni. 250 ga kelishib berasiz axir. Ova, kelishib beraman. Beriginang. Buni 150 ga beraman. Bu hozir uchgan bo'ladi. Hozirgi 150 ming so'm berasiz axir bularni. Ova, ularni beraman. Ina bular tovulmaydigan qo'y ular. Berigi mashina necha so'm? Mashincha 180. Necha? 180 deb turibman, kelishib Mashina 180 ming so'm kelishib berasiz axir. To'g'ri. Ata telefon nomeri aytib o'tasizmi? 93lik 93 755 92 62. 90 telefon sıra narxlarda kelishtirib beradilar og'amiz. Assalomu alaykum og'a. Og'a shashlik kazalan so'm bo'ldi bular? 250 ming so'm kelishib berasiz. Ham setga, ham sulton katakisana to'g'ri kelaveradi axir. O'tiradi, oyoqlari amaldan. Bu oyoqlar ham onlar kichkinagina bo'ladi. Ham kichkina ham baland bo'ladi ekan do'stlar. Bu o'tkir qancha so'm? Bu 350 ming so'm kelishib berasiz axir bularni. Bu bundan oldin o'tgan videoda bu pechka, pech axir. Domiklar ham bo'laveradi. Banisaniya Banilara qo'ysam bo'ladi axir buni. Ko'miram Necha so'm bu? Bu 500 ming so'm kelishib berasiz axir. Kran necha so'm kran? Silindirdan bo'lgan 350 ming so'm kelishib berasiz axir. Gaz ballondan 450 deb turibman, gaz ballon 450 ming so'm kelishib berasiz axir. Xo'sh, 750 deb turibman. G'altak 750 ming so'm. Ibi zapchastdan ham Sıra narxlarda kelishib berasiz axir bularni. Na birinchi charx necha so'm bu motor? 250. Bu 250 ming so'm axir, ham kelishib berasiz axir. Boltalanang. Nasozlar Estirniki. Nasozlar esir nasoz axir. Necha so'm bular? 110 ming so'm deb turibman. Bular 110 ming so'm kelishib berasiz. Garantiya 250. Akkumulyatorning? Akkumulyator 200, beriga 50, ular zapchast. He, bular akkumulyator ham 100 ming so'm zapchasi. He, 200 ming so'm ishlab turibmi yo zapchasi ham? Zaryadi bor. Zaryadi bor. Bolalarga zapchasi axir. Necha so'm dedingiz bolalarnikini? 50 ming so'm. 50 ming so'm. Bu katta oldi necha so'm bog'a? 180 ming so'm. Katta oldi 180 ming so'm. Kichkinasi 100 ming so'm. Boltalaning 50 ming so'm. Boltalar 150 dan 250 ga bor. 150 dan 250 gacha bor. Terazining? Tarazimiz 100 ming so'm. Terazi 100 ming so'm ekan. Yana bu kungrafiyasini qopqoq necha so'm bu? 80, 50, 50 ming so'm, 80 ming so'm. Farkop 450 ming so'm. Farkop 450 ming so'm, Matizniki axir. Ava. Telefon nomeri aytib o'tasizmi axir? 91 255 74 74 Alisher adım. Savdosini bersin. Rahmat, sog' bo'ling sizga. Dostlar, velosiped yo'l qurollaringizni toza turibdi, bolalar ham toza, hamma yer toza turibdi do'stlar. Necha skorost bu? Necha so'm aytib o'tiribsiz? 1 million aytib turibman, qaytarib. 1 million aytib turibsiz, qaytib berasiz axir. Telefon nomeri aytib berasizmi? 99 99 140 140 50 36. 50 36. Do'stlar, telefon sizga shu velosipedni chiroyli narxda kelishtirib beradilar. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimi, sog'liq, yaxshimi, hormon. Necha so'm bo'lgan bular? Bo'sh kerak. Optum bahoga 150 ming so'm berib turibsiz. Bu go'klar 150 ming so'mdan axir. Ava bonus bahası 150 ming so'm. 4 Boladan bahası. Parfum beraveramiz. 4 kun ichida. 4 kun ichida olib borib berasiz axir. Bularning Bular 250 litrlik kalanfiro 170 ming so'mdan bular. 250 litrligi Plastmassa. necha so'm dedingiz? 170. Bular 170 ming so'm axir. Qalin xiylisi. Do'stlar ko'rib turganlaringizdek. Botinkolar necha so'm bular? Bularimiz 220 ming so'mdan. 220 ming so'mdan. Isham sotan bir xil bo'ladi. Do'stlar ko'rib turganlaringizdek qalinlik. Nechalik narsa qalinligi bo'ladi buni? Qalinlikni to'shni bilimiz lekin. Aniq emas. Bular necha so'm bular? Bu 55 ming so'm. 55 ming so'm. Buncha so'm dedingiz? 220 bu. 220 ming so'mdan. Bari kattasining? Bu 85. Kattasi 85 ming so'mdan. Barigisining Kattasi 95. kattasi 95 ming so'mdan. Bu Mana 110 ming so'm. bu 110 ming so'm axir. Telefon nomeri aytib o'tasizmi og'a? 88 bilan. 88 404 404 79 74. 79 74. Og'a qarang, bir dana bochka olsam 4 kun ichida dostavka bormi? Ava. Bor, olib borib berasiz. 4 kun ichida bo'lsa, bir dana bo'lsa olib borib berasiz. Savdosini bersin. Assalomu alaykum og'a. Assalomu alaykum. Og'a bu velosipedlar necha so'm bular? 700 so'm. Yana shu birinchi paketimda turgani 700 ming so'm. 700 Kelishib so'm. berasiz axir. Berigining o'rtadagisi. Bu 600 ming so'm. Bergilaring 500 so'm, 400 so'm. bular 500 ming, 400 ming so'mdan. Yana bu tuzalar setkilar necha so'm bular? Setkilarmi? Qafaslar. 800 so'm, 500 so'm. Bu 800 ming so'm. Buni razmeri 1 2. 1 metr 2 metr bo'ladi. Qarang, balandligining balandligi ham 1 metr. Bariga ham shu razmerda, to'g'rimi? Bom 1 2. Bom 1 2 do'stlar. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 94 94 142 142 41 39. 41 39. Do'stlar, telefon chiroyli narxlarda gashtirib beradilar. Qiziqlar so'm bo'ladi? 40. Qiziqlar 40 ming so'm axir. Katta yorg'ining. Necha? 200. Katta yorg'i 200 ming so'm. Bu bolalarni? 400. Bolalar 400 ming so'mdan. Razmeri necha bularni? Razmeri 14lik. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 94 664 83 89. 94 bilan 664 664 83 89. 83 89. Do'stlar, telefonda chiroyli narxlarda gashtirib beradilar. Bu pes necha so'm bu? 800. Açık görün. Bu pes 800 ming so'm axir. Bir de ot yaksas bor, tenda gaz yaksas. Tena gaz yuqorini o'rin yaksa bo'ladi axir. Qazon qo'yadi. Ha, usti qozon qo'yadi axir. Ha, har xil razmerda qozonlarni qo'ysa bo'ladi axir ustini. Necha so'mdan tursiz? 800 ming so'm. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Qamishlar necha so'm bo'ldi bular? Bular endi bu tozalanmagan. Ha, bu tozalanmagani 80 ming so'm axir. Shu turishi. Ova, endi bular 110. Bu tozalangani mi bu? Tozalangani 110 ming so'mdan. Bular hammasi tozalangan axir. Bular 90 ming tozalangan bular 140 ga 170. 140 ga 170 bo'ladi razmeri 90 ming so'm. Berigining 150 ga 180 150 ga 180 kelishamiz. 110 ming so'm. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 99 383 383 02 66. 02 66. Dastatgan bor ko'proq asa. Ko'proq asa dastak olib borib berasiz axir. Nega don bor? Fitnaga chop borib berasiz axir Xorazm. Savdosini bersin og'a. Assalomu alaykum. Siz olgan bu birinchi vaziyat. 500 deymiz, gelişip beramiz. 500 kelishib berasiz axir. Beriga oqning? Oq 1 million 200 ming so'm. Ha, u kichikroq o'rtadan bo'linadi. Egasi siz o'zingizmi buni? Bari shu oqniki man. Oqniki? Asa bu oqqa telefon nomeri aytib o'tasizmi? 94lik 94lik 147 147 30 17. 30 17. So'radilarmi og'a? Ha? So'radilarmi hali? Yo'q, hozir geldim. Hozir keldingiz. Savdosini bersin. Rahmat.